Endi biz xohlaymizki, millatimizda illat bo'lmasin. Siz bergan savollaringizdan ham xuddi mana shu narsani sezyapman men. Bo'lmasin shu narsa, bitta ham bo'lmasin. Lekin yana bitta gap bor, bilasizmi? Shu Tohir Malik bugungi zamondagi eng xalqchil, eng iymonli O'zbekiston xalq yozuvchilaridan deb bilaman. Shu odamni ko'proq o'qish kerak yoshlar. Odamilik mulkini o'qitsin. Ko'p narsani tushunib olishadi. Ko'p narsadan voz kechishadi. Odamilik mulkini ko'tarishi o'zi inson uchun juda ham katta mashaqqatli narsa. Nasmi? Nekigin, shu Tohir akaning bitta asari bor edi. Men o'ynaganman shu asarda. So'ng o'q degan asar. Men o'sha yerda bosh qahramon Jahongir degan rolni o'ynaganman. U odam 37 yil begunoh qamoqda yotadi. Va o'sha qamoqxonada bir rus olimi bilan bahslashib qoladi. Rus olimi gapirib ketadi. Sizlarda mana bular bor, bular bor. Amir Temurlar, Ibn Sinolar, Biruniylar bor. Shulardan o'rnak olsanglar bo'lmaydimi? Anday manday deydi, boshini gapirib-gapirib turib, suvab turib, keyin sekin-sekin millatni pasaytirishga o'ta boshlaydi. Millatni, o'zbek millatini sekin-sekin yerga urib boshlaydi. Mami kamchilik, mami kamchilik. Lekin shunda meni bir gapim bor. Siz dedi. Meni millatimga til tekkizmang. Men bu millatni har qanaqangi kamchiligi bilan ham yaxshi ko'raman. Chunki bu meni millatim. Lekin men shu narsani har doim esda tutaman. Bu millatchilikka kirmaydi. Men yoshlarimizni yaxshi ko'raman. Ichida illati bilan ham yaxshi ko'raman. Chunki ular bizni yoshlarimiz. Biz ularni shu voyaga yetkazishimiz kerak. Biz yordam berishimiz kerak, ko'mak berishimiz kerak. Ba'zi joyda ko'zini ochishimiz kerak buni noto'g'riligiga.